Отвёртка larni обзор qilish shartmi deganlarga, ha, assalomu alaykum, hurmatli xaridorlarimiz, kuzatuvchilarimiz. Bizda bugun отвёртка lar kelgan. Отвёртка larni har xil размер lari, oltilikdan sakkizlikgacha, kalta, uzunlari. Отвёртка larni обзор qilish shartmi deganlarga, ha, shu shartmi deganlar, o'zingiz ustaxonangiz bo'lsa yo do'koningiz bo'lsa, shunday bitta ko'rib chiqing. 95% odamlarda shu отвёртка masalasi salgina qiynalib qolishadi. Mana shunaqa bir uzun плюс minuslari bor. Hattoki mana shu 8 размер dagi плюс, hamma kalta, uzun, hammasidan bor. Bularni размер lari ko'p, assortimenti ko'p, sifati zo'r, garantiyasi bilan, ingichkadan qalinigacha. Bemalol kelib bu отвёртка larni bizlar hattoki o'sha do'konchilarga tavsiya qilamiz. Kimga shu tirikchilikka bo'lsa ham, bemalol оптом ga qilib beramiz. Sifati juda ham yaxshi chiqqan, asosiysi, narxi ham juda ham yaxshi chiqqan. Bemalol bizlarga murojaat qilishingiz mumkin.